akalarimdan bor. Judayam yaxshi. Bunaqa katta, shagi kattalari bor. Endi shagi deysan, hozir qayerdan tushunyapsizlar? Endi ba'zi tushunmayotganlar ham bor. Xomani ichi, rezbani haligi qatori bor-ku, masalan, har bir rezbadan rezbagacha o'shani shag deydi, ya'ni qadam deydi. Bilasiz. Shunaqa. Yaxshi amaliyotda biz. Mana bu do'stlar razvodka. Razvodka hozir 12 ga 2 desatga minus qilinadi. Buni o'tkazganingizdan keyin o'sha teshikdan o'tkazganingizdan keyin bu chistotani zo'r chiqarib beradi. Alternativ chiqarib beradi. Razvodkani har xil turlaridan bor. Mana bu ham razvodka. Ularimiz o'sha sentr oladi, detalni o'sha buloq diametrdagi o'tta sentrini oladi, teshadi. Buni oz-oz teshganingizdan keyin sivirli o'tkazasiz. Bunaqa sivirlilar bor. Razvodkalari mana turdan bor. Mana razvodkalarni olib qo'yish kerak, ishlaydi. Frezerlar bor. Nomi ham o'zingizdan chiqib ketadi do'stlar. Bunaqa razvodka, frezer. Frezerda yozib ismlari chiqib qoldi. Mana bu. Yana o'ta baquvvat. Mana shu frezerdirmidi? Hozir esimdan chiqib qoldi. Endi bu yerda har bittasi nomini eslab qolish qiyin.